Eski do'stlar. Amaki, oynani yoping, nima qilyapsiz o'zi? Havo issiq bo'lsa, nimaga o'zimga Komfort заказ qildim? Ha, ha, ukajon, bo'ldi, bag'ar qilmang. Qo'shnimni ko'rdim, bir salom alik qildim, ne qilmang. Amaki, bobomdan qolgan muskalarni qo'ymang. Man Komfort заказ qilganman manga. Hey, bu bolani qo'ying, tez tez. Ha, ha, Komforting cho'sini. Kim bu bola? Ko'zi qora. Vaqtingiz bora. Bo'lmasayam уже siz maniki. Ey, mani kim deb o'ylayapsiz? Amaki, iltimos, saqlang suvola. Mana, ukajon, magazin kelik. Tushing. Nima, amaki, tushunmadim. Bu Komfort taksi bu. Tushib eshik ochib bering. Komfortingga qo'shig'im. Mana. Amaki, yana konditsioner o'chmasin, hozir chiqaman. O'g'lim, manga qara, bu taksichilik oson deyording. Komfortga yutqizding mani. E, men aytgan odamlar bor-ku, bir to'rat qildirmayapti. Qo'ga hamma ishni qilyapman. Dada, зато zo'r pul topasiz, zerikmang. Yaxshi. Amaki, ketdik, faqat yo'ldan yirtqich bo'rimni ham olamiz. Endi o'zi bitta hayvon ham yetaydi. Amaki, amaki, to'xtang, to'xtang, ana yirtqich bo'richam. Hay, hay. Yirtqich bo'richam, ketdik. E, bechora, shunday chiroyli bachcha hayvon bo'lib o'tiribdi. Assalomu alaykum, amakijon, yaxshimisiz? Qurratul Uycham, siz yaxshimisiz? Ha, rahmat, bo'richam, siz yaxshimisiz? E, afting tursin sani. Bechora bachcha tandirchada kuyibdi-da. Ha, rahmat, yaxshi. Amakijon, Komfort taksimisiz? Ha, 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 Komfort taksi. Amakijon, Komfort ekansiz. Demak, hamma aytganimizni qilishingiz kerak. Qurratul Uycham bilan yangi chiqqan trend bu. Shuni съёмка qilib bering. Bosdim, ukajon. DJ Angelo. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. E, tavba qilim, bulardan qutulmasam bo'lmaydi. Hey, amaki, qayerga ketyapsiz? Komfortsiz. Hamma aytganimizni qilishingiz kerak. E, komforting ham, kompoting ham, e, trending ham. Пошёл носки. E, bu taksichilarga rahmati. Kuchuk bilan qaytib taksi haydasam. Bang.